Mandan ko'p so'rashardi: Damaska original magnitofon, yaxshi bitta kolonka, без усилитель, ovozi sifatli, tiniq, baland chiqsin, deyishardi. Qaranglar, magnitofondan boshlaymiz. A Pioneer original 145 BT modeli, radio, fleshka, Bluetooth bo'ladi. Mana magnitofonimizni ko'rinishi, qo'yish ham juda oson, ovozi zo'r. Endi bu magnitofonimizga Damaska 700 talik mana bu Kenwood kolonkasini, Botex kolonkasini maslahat beramiz. Qaranglar, ustidagi setkalari nima deyapti. Shundoq qo'yasizlar, turishiga bitta baho berasizlar, yozuvlarga bitta qaraysizlar. Mana bu komplektni Damaska shundoq qo'yasizlar, ovozi sifatli, baland, hech qanaqa bufer muferlarni keragi yo'q, maza qilib eshitib yuradigan joyi. Narxlarni aytib o'taman: magnitofonimiz 69 dollar, Kenwood kolonkamiz bo'lsa 71 dollar. Sizlarga ham shunaqa yaxshi sifatli magnitofon, kolonkalar kerak bo'lsa, pastki raqamdagi aloqaga chiqaverasizlar.